Assalomu alaykum. Siz bilan jurnalist News Sport informatsion xabarlari. Germaniya chempionatining 4-turidan o'rin olgan Bavariya va Borussiya Munxen Gladbachning uchrashuvida 1-1 hisobda durang qayd etildi. O'yinda Borussiya darvozaboni Bundesliga rekordini o'rnatdi. Borussiya klubi darvozaboni Yan Zommer bir o'yinda sevlar bo'yicha Bundesliga rekordini yangiladi. Bavariyaga qarshi o'yinda Borussiya darvozaboni 19 ta sev amalga oshirdi. 33 yoshli Shvetsariyalik Aleksandr Shvalovga tegishli bo'lgan rekordni yangiladi. U 2022-yil yanvarida Bavariyaga qarshi o'yinda Gerta uchun 14 ta sevni amalga oshirgan edi. Hujumchi Andre Belotti tarixni muxlislari bilan xayrlashdi. 28 yoshli italiyalik buqalar tarkibida 7 yilni o'tkazgan edi. U bugun Roma tarkibiga kelib qo'shiladi. Belotti tarixni safida 251 ta o'yinda maydonga tushib, 113 ta gol urishga muvaffaq bo'lgan. Hujumchi o'tgan mavsumda tarixni safida 23 ta o'yinda maydonga tushib, 8 ta gol urdi va 1 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Andre Belotti Turin klubini erkin agent sifatida tark etadigan bo'ldi. Manchester United hujumchisi Cristiano Ronaldo Napoli'ga o'tishga rozilik berdi deya xabar tarqatadi La Gazzetta dello Sport. Nashrning yozishicha, Portugaliyalikning Napoli klubiga transferi yaqin orada rasmiylashtirilishi mumkin. Napoli Ronaldo'ni ijaraga oladi. Manchester United esa futbolchining maoshini to'liq qoplab beradi. Kelishuv doirasida Napoli forvardi Viktor Osimxon Manchester United'ga yo'l oladi. United Osimxon uchun 100 million yevro to'lashga tayyor. Avvalroq Spalletti Ronaldo bilan ishlash har bir murabbiyning orzusi ekanini aytgandi. Shu bilan birga mutaxassis Osimxonning ketish haqida xabarlarni inkor etgan edi.